Assalomu alaykum. Bugun sizler bilan Denov shahrida yangi bozor va shu atrofdagi joylarni ko'rsatib o'tamiz, ya'ni Denov ko'chalarini ko'ramiz. Mana ko'rib turganlaringiz, ya'ni Denov yangi bozorining stenkasi. Denov avtosaloni ko'cha tuman bo'lgan, uzoq ko'rinmaydi. Bugun 9-yanvar sanasi, yakshanba kuni 2022-yil. Moshin bozor ishlayapti, hamma gavjum moshin bozorga kelishgan. Mana bu yangi qurilayotgan most, ya'ni hali endi plitalar qo'yiladi. İş jarayoni davom etyapti. Bu taraflar bo'lgan, u taraflarda hali tugatishsa keyin plita qo'yib boshlashadi. Mana shuni ustiga turibman hozir. Mana shunday ko'rinishda ayni vaqtdagi Denovimiz. Faqat tumanlik uchun uzoq ko'rinmayapti. Mana bu yerlarga ham endi mana bu yo'lim, mana bu mashin yo'l bo'ladi, qo'shiladi. Endi mashin yo'l qisqaligi hisobiga endi katartiriladi. Bu taraflar magazinlar, yana bozor. Katta savdo markazlari shu yerda joylashadi. Masjid ham mana shu yerda bo'ladi. Hali keyingi videoda masjidni qurilish jarayonini ham ko'rsataman. Hozir boraman shu yerga. Mana shunday. Yani uzoqdan ko'rinib turibdi, 16 etajkalar domlar. To'g'ridagi universitet.